Assalomu alaykum, Avto shaharga xush kelibsizlar. Sog'inmoqmisizlar? Anchadan beri video chiqarmay turdik. Ko'pchilik aka, videodan ko'raylik, Moskvichlardan ko'raylik, kombilardan ko'raylik deganlar, endi aybga buyurmaysizlar, o'rtoqlar, endi borib bo'lmayapti. Shuning uchun mana kak raz bitta akamiz kombini zo'ri bor aka menda. Shuni sotishim kerak, shuni iltimos e'lon qilib chiqarib bering deyishdi. Xo'p dedik, qani ma'lumotlar bering aka dedik. Ma'lumotlari ketdi o'rtoqlar. Buni 88-yil suyagi butun ekan o'rtoqlar. Mikrofon, kolonka bor, Nexik kirul ekan. Farg'onaning Rishtondan ekanlar, rasxoti yo'q deyaptilar. Holati a'lo. 80 talik temir gaz balon, metan gazga ruxsati bor. 4 yumshoq balon ekan. Moy rasxoti yo'q deyaptilar motorda. Antifriz ko'taradi, radiatorlar butun deyaptilar. 4 yumshoq balon. Puliga kelsak 20 million kami bor deyaptilar. Holati zo'r ekan mana. Bemol Farg'onaning Rishtondan ekanlar, shu yaqin o'rtada, mana yaqin o'rtada bo'lsa, o'sha 2-3 milliongacha variant qilib berishim mumkin. Shu o'rtoqlar deyaptilar, 20 million kami bor. Mana tezda telefon qilish kerak o'rtoqlar. Mana holati zo'r, bemalol ko'rib olaveradi deyapti. Mana ko'rib turibsizlar mashinani ham, salonlari ham. Mana hamma yo'g'i yaxshi. Shu sizlarda ham sotiladigan mashinalar bo'lsa, tepadagi Telegram raqamlarga murojaat qilinglar, hamsam telefon qilinglar. Mana shu YouTube kanalga chiqarib beramiz. Ko'pchilik sotyapti mashinani. Aka rahmat, olib ko'ring, mana sotdim deyaptilar. Agar Moskvich egalari bo'lsa, mana telefon qilinglar, mana pastdagi raqamlarga. Bizga bo'lsa like bosib qo'yasizlar, kanalga obuna bo'lish unutmanglar o'rtoqlar. Mana tezlik bilan kombi so'raganlar ko'pida telefon qilaverasizlar o'rtoqlar, mana xarid qilinglar, kelishib. Görüşkünce.